Assalomu alaykum. Informatika faniga qiziquvchilar, video darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi darsimizda Python dasturlashtirishga doir savollarni ko'rib chiqamiz. O'tgan darsda biz o'tgan edik, ya'ni static qiymatlar, ya'ni A teng 4, B teng 3 sonlarni kiritgandik, u o'zgarmaslikda edi. Endi bugungi darsimizda o'z foydalanish tomonidan qiymatlar kiritilishini ko'rib chiqamiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi input, demak operatori kerak bo'ladi. Bu input operatori bizda bu yerda mana faylni, demak Python dasturi ishga tushgan yangi dasturlash muhitini ishga tushiramiz. Bizda input operatori bor. Bu input operatori bizda ma'lumotlarni kiritishga yordam beradi. Ya'ni ma'lumotlar bo'lishi mumkin, bizda int tipida bo'lishi mumkin, butun tip yoki float bo'lishi mumkin, haqiqiy tip yoki str bo'lishi mumkin, satrli tip yoki bool bo'lishi mumkin, mantiqiy tiplarda bo'lishi mumkin. Mana shu tiplardan va mana bu input operatoridan foydalanib demak bugungi dasturlarni bajaramiz. Ya'ni birinchi dasturimiz sharti quyidagicha. Darvozani eni va buyi foydalanish tomonidan kiritiladi deyapti. Darvozani yuzini isolovchi dastur tuzing. O'tgan darsda biz buni o'zgarmas qiymatlarda ko'rgan edik. Endi bugungi darsimizda mana shuni, demak foydalanish tomonidan ixtiyoriy sonlar kiritiladi. Darvozani yuzini hisoblab berish kerak. Buning uchun A agar bizda darvozani eni bo'ladigan bo'lsa, tipini ham shu yerda e'lon qilsam ham bo'ladi yoki dasturni ichida e'lon qilsa ham bo'ladi. Int input kiritish operatori, endi bu yerda izoh uchun yozaman. Darvoza eni deb yozdim. Teng qo'shnov yopamiz. İkkita qo'shnov. Mana bu bizda A sonni kiritishni so'raydi. Dastur ishlayotgan vaqtda A sonni kirit deydi. Darvozani eni deb izoh chiqardi. Keyingisi xuddi shunday int mantiqa ham bo'lishi mumkin. Bu yerda float, ya'ni haqiqiy ham bo'lishi mumkin. Hozir biz faqat butun sonda deb o'ylaymiz. Input endi bu yerda darvoza buyi deb beramiz. Buni qo'shnoq qilishimiz kerak. Chunki bu matn bizda izoh bo'lib chiqadi. Ikkita qo'shnoq yopamiz. Va mana shu eni va buyi kiritilganda o'zi yuzini hisoblab bersin. Ya'ni s teng a ko'paytirilgan b deb olamiz. Va print bizda ekranga chiqar. Nimani chiqarsin? Izoh sifatida chiqarish mumkin. Darvoza yuzi teng verul esni chiqar deb berish mumkin. Endi buni ishlatish uchun xotiraga saqlaymiz va keyin nom berib ishga tushirib olamiz. F5 tugmasi bilan. Birinchi dars bor edi bizda, endi buni ikkinchi darsga o'zgartiramiz, xotiraga saqlaymiz va F5 tugmasini bosamiz. Mana bizga so'rayapti, darvoza enini kiriting deyapti. Masalan, 4 enter, darvoza buyini kiriting 6. Darvozaning yuzi 24 teng bo'lar ekan. Bu bizda mana bular A va B larni o'zimiz kirityapmiz. Agar yana boshqatdan ishga tushiradigan bo'lsa, F5 qilsam, yana bizdan darvoza endi so'raydi, boshqa qiymatlarni ham kiritishimiz mumkin, hisoblab beradi. Endi agar biz mana bu yerda tiplarni e'lon qilmaganda edi, mana masalan bu yerda int tipini e'lon qilmayman va bu yerda ham xuddi shunday int tipini o'chiramiz. Va bu yerda masalan ko'paytirishimiz plus qo'yadigan bo'lsak, mana plus qo'yadigan bo'lsak, endi bu quyidagicha bo'ladi. Dasturni ishlatamiz, xotiraga saqla. F5. Darvozani eni kirit masalan 5. Darvozani buyini kirit 6. Endi bizga hozir dasturni yozilishi bo'yicha qo'shish kerak. Lekin aslida bunday bo'lmaydi. Ya'ni bu satr deb tushunadi buni. 5 bilan 6ni bizga satr deb oldi, 56 qilib qo'ydi. A buni, ya'ni mana shuni berilgan satrni so'nga o'tkazish uchun, ya'ni bu bizda o'sha qo'shnoq ichida yozilgan 5, buni haqiqiy so'nga o'tkazish uchun int bilan foydalanamiz. Xohlasak bu yerda yozishimiz mumkin shuni. Xohlasak kiritayotgan vaqtda e'lon qilib qo'yishimiz mumkin. Mana A bilan B'ni tutib butun deb oldim. Xotiraga saqlab ishlatadigan bo'lsak yana. Mana bu yerga 8 4. Darvozani endi 100 emas, yig'indisini hisoblayotgan bo'ldi. Mana yig'indi qo'yish tarqatdan ham 8 ga 4 ni qo'shdi, 12 ga teng bo'ldi. Keyingi savolimiz darvozani qirralari uzunligini hisoblash dasturi tuzing deydi. Ya'ni bizda darvozani qirralari uzunligi o'sha perimetrini so'rayapti. Ya'ni perimetrini topishimiz kerak. Endi bu yerda perimetr uchun xuddi shu o'zgaruvchilar, ya'ni A bilan B qoladi, tepada e'lon qilib qo'yamiz intlarni. Pastdan o'chiramiz. Va bu yerda endi SMA P deb olamiz perimetrni. P teng 2 ko'paytirilgan
A plus B. Mana bu bizda perimetrini hisoblaydi. Perimetri. Mana, demak bu yerda P'ni ekranga chiqardim. Xotiraga saqlaymiz F5. Bizdan yana so'rayapti, darvozani enini kiritayapti, masalan 12. Endi darvozani bo'yini kirit 18. Perimetri 60 ga teng bo'lar ekan. Mana shunday darvozani demak yuzi va perimetri shunday hisoblanadi. Keyingi savolimiz quyidagi o'zgaruvchilar turini aniqlang degan. Ya'ni bizda A degan alfa degan bizda o'zgaruvchi bor. Buni demak o'zlashtiradi 8764 ni. O'zlashtiradi. Keyin beta degan o'zgaruvchimiz bor. Bu apostrofda lola degan matnni o'zlashtiradi. Shularni tipini aniqlashimiz kerak ekan. Ya'ni qanday tipda bo'ladi. Endi buni aniqlash uchun print degan bizda operator bor. Shu print operatordan ya'ni chiqarish operatordan foydalanib bajaramiz. Ya'ni bunda type degan shunday klass bor. Python'da type degan klass bizga o'sha berilgan o'zgaruvchini tipini aniqlab beradi. Qavsichida alfa deb yozadigan bo'lsa, bizga mana shu alfani tipini aniqlab beradi. Yoki izoh sifatida ham olish mumkin buni. Mana 8274. Keyin mana bunda ko'rinishda bo'lish uchun vergul mana. Mana bunday olsak ham bo'ladi. Keyin vergul keyingisini ham berishimiz mumkin. Ya'ni beta ham berishimiz mumkin. Bizda beta lolaga teng. O'sha lonani bizga chiqar. Mana bunday ko'rinishda vergul keyin type beta deb yozamiz. Bular izoh bizda qo'shnoqishdagilar. Demak type alfa alfa tanan bay type beta beta tanan bay. Xotira hisobida ishlatib ko'ramiz. Mana bu yerda chiqaryapti mana. Bizda demak 8714 bu izoh edi. Buni demak int butun tipda ekan, lola esa satrli tipda ekan. Shuni aniqlab berdik mana. Keyingi savolimiz o'zgaruvchi uchun qiymat kiritilganda uni turini aniqlovchi dastur tuzing. Ya'ni biz o'zgaruvchilarni kiritamiz, mana shunga o'xshaydi. Uni tipini aniqlab berish kerak. Xuddi shunday davom ettirsak ham bo'ladi shuni. Yoki alohida olsak ham bo'ladi. A teng masalan 125 sonni oladigan bo'lsak, print bu yerda 125 vergul type A mana. Hozir bizga A nitqini chiqarib berishi kerak. A nitqi int ekan. Xuddi shunday keyingisi mana bu nusxasini olamiz. Keyingisi B bo'ladigan bo'lsa endi biz xuddi shu sonni apostrofda 125 beradigan bo'lsak, print agar bu yerda mana buni ham apostrofda qo'yadigan bo'lsak, keyingisi bu yerda endi bizda bo'ladi B. Bo'ladi. Xotiraga saqlab F5 o'qib ko'ramiz. Mana. Bitta satrli tipda, ya'ni apostrof borligi uchun 125, keyingisi birinchisi int tipida bo'lar ekan. Xuddi shunday haqiqiy sonlovchini ham ko'rishimiz mumkin. Masalan, set teng 12 butun 5 sonni yozdim. Endi bu yerda print, bu yerda 12 butun 5 va bu yerda c'ni chiqardik. Xotiraga saqlab F5 bosamiz. Mana bu float bo'ldi. Yoki xuddi shunday bizda d bo'lsa, masalan, false mantiqiy funksiya berilgan bo'lsa, bu yerda izoh sifatida false o'zi chiqsin va bu yerda d'ni chiqar desam F5. Mana bu yerda mana mantiqiy deb chiqarib beryapti. Mana shunday qilib o'zgaruvchilarning turini aniqlashimiz mumkin. Bu natijalar. Keyingi savolimiz bizda demak ikkita qayiq turg'un suvda bir-biriga tomon A kilometr va B kilometr tezligini suzmoqda. Ular orasidagi masofa C kilometr bo'lsa, ular qancha vaqtdan keyin uchrashadi? Shuni topishimiz kerak. Endi hammasini shu bitta faylga, dars faylga saqlab ketyapmiz. Buning uchun yuqoridagi masalani birinchi o'tgan darsimizda ham ko'rgandik, ya'ni bizda o'sha aniq qiymatlar bor edi. Endi bu yerda foydalanish tomonidan kiritilsin deyapti, ya'ni tezliklar foydalanish tomonidan kiritilsin deyapti. Buning uchun birinchi qayiqning tezligini Weber deb oladigan bo'lsak, butun sonda bo'lsin bu ham input, ya'ni birinchi
tezlikni kiritamiz. Izoh sifatida bu. Yoki Weberni kirit desak ham bo'ladi shu yerda. Weberni kiriting. Mana Weberni kiriting. Izoh sifatida hozir bo'ladi bizda. Keyingisi vehicle. Bu ham xuddi shunday int, demak input. Mana bu yer house input va vehicle ni kiriting. Teng. Bizga kilometr ham berilgan bu yerda. S kilometrni ham kiritishimiz kerak. Keyin vaqtni topishimiz kerak. Bu yerda S ni ham butun yoki haqiqiy berishimiz mumkin. Qay butun bo'laversin hammasi. Input masofani kiriting. Masofani kiriting. Teng. Bular izoh uchun kerak bizga. Endi vaqtni topish uchun T teng bizda masofani bo'lamiz tezliklarni yig'indisiga. S bo'lingan V1 plus V2 ga. Bo'lamiz. Va print ekranga chiqar. Vaqt deb qo'ysak ham bo'ladi. Vaqt teng, vergul tengni chiqar ekranga deymiz. Endi bizda buni ishlatib ko'radigan bo'lsak, bizdan so'raydi birinchi. Mana bizga Weberni kiriting deyapti birinchi. Weberni tezligi masalan bo'lsa 8 masalan. Keyingisi masalan 2. Masofani kiriting deyapti. Masalan o'tdi masofa. 3 soat ekan. Demak 3 soatdan keyin bular demak uchrashar ekan. Mana bu yerda dasturning yozilishi va bu yerda natijasini ko'rishimiz mumkin. Keyingi savolimiz bizda xonaning bo'yi x va eni y metr foydalanuvchi tomonidan kiritiladi deyapti. Xonaning yuzi s va perimetri p ni topuvchi dastur tuzing deyapti. Bu ham yuqoridagi dasturlarga o'xshaydi. Endi bu yerda ab emas, bu yerda x y deb olsak bo'ladi. Ya'ni x bizga bo'ladi xonaning bo'yi y eni bo'ladi. Int input bizda bo'ladi. Bu yerda izoh uchun masalan x ni kiriting deyishim mumkin. Kiriting teng. Keyingisi y ni xuddi shunday int tipida e'lon qilamiz input. Y ni kiriting. Mana yozdik. Mana bu yerda tengga qolib ketibdi. Y ni kiriting. Va bizda endi hisoblash kerak yuzini va perimetrni hisoblashimiz kerak. Yuzini hisoblash uchun s o'zgarsa oladigan bo'lsak, s ning y ko'paytirilgan, x ko'paytirilgan y. Shuni o'zida perimetrni hisoblab ketamiz. T teng x ko'paytirilgan x plus y perimetr. Va shularni bir vaqtda demak ekranga yozamiz. Print. Bizda birinchisi yuzi. Yuzi teng izoh uchun bu. Vergul s bo'ladi, yana vergul tengisi bizda perimetr. Perimetri teng deymiz. Vergul p chiqadi. Mana kiritib oldik. Xotiraga saqlab, F5ni bosadigan bo'lsak, x ni kiriting deyapti xonani. Y'ni kiritamiz. Masalan 4, xonani y'ni kiriting 6. Mana hisoblab beryapti, 100 bizga 24 ga teng ekan. Perimetri 20 ga teng bo'lar ekan. Keyingi savolimiz. Ushbu uchak asosining uzunligi c va balandligi h foydalanuvchi tomonidan kiritiladi deyapti. Ushbu uchak yuzini hisoblovchi dastur tuzing. Ya'ni uch burchak yuzini hisoblashimiz kerak. Bizda xuddi shunday bo'ladi bu ham. Ya'ni mana bu yerni agar oladigan bo'lsak, s bu bizda uch burchakni asosini uzunligi deyapti. Asosini kiriting. Keyingisi h bu balandligi bo'ladi bizda. Balandligi va buni ham o'zgartirib qo'yamiz. H deb. Endi hisoblashimiz kerak biz yuzini. Ya'ni yuzini hisoblash uchun uchburchaklarda s teng bo'ladi yuzini. Nima? Asos ko'paytirilgan balandlik taqsim 2. Bu o'sha berilgan uchburchakning yuzini hisoblab beradi. Va shuni ekranga chiqarishimiz kerak. Print. Yuzi desak ham bo'ladi qisqaroq. Uchburchak yuzi s ni chiqar. Xotiraga saqla F5 ni bosamiz.
Asos'un söyledi. Biz namazın Asos diyor. Bana ne oldu? Uçuşa yüzü 12 ya denk böler iken. Kengi savunumuz. Avtomobilin ortaça tizligi ve kilometre saat var. Bos ötken yöle es kilometre. Fırdan açtım onu kırdılar. Avtomobilin yürgen vakti te ne soğuk da su tutun bu ha. Yukarıdakiler yok şey yani biz bol kırksın sıra veya bilen esin kırkamız diyen top şişkere. Ve den in kuruluşunda input bizde bir de tezlikini kırdın. Tezlikini kırdın dedik. Kendisi kırkçımız gerek. Seni ham kırkçımız gerek. Yani, masofanı ham kırkçımız gerek. İn. Input. Bir de masofa. Ten. Ve ten topşumuz gerek. Ten topşucu. Biz. V ten. S tasın T'ydi. Yani masofanı V'ye bölsek T'ye çıkarız yani. S bölün yani V. Ve print falan. Yani ekranı çıkaramız. Vakna. Vak ten. Virgül. T. Otorga sakla F5'in olsa da gendirse. Tezliğin kırpın yaptı. Mesela tezliği bölümümüzde 70. Masofası mesela 100. Demek mi? Bir saat bana çıkartıyoruz ya 40 minutten sonra. Bana şu tezliği vakti şunca böyle iken. Kengi savunumuz. Dövrenin radyusu ergeteyn. Dövrenin yüzü S. Aylana uzunluğu L. Topu. Topçu dastorunu tüzüğün Dövrenin radyosu foydalanıştı ona 40 radyo diye. Bir de fakat radyosu 40 radyo demek kolganlı sorular bir işkere yani 100 bilan bizde uzun ilgini sorular bir işkere iken. Radyosunu 40 bulamız. Radyosu yani bütün son böyle versin. Hakikaten yani böyle şimdi bir de. Flat diye bir yolsunuz mümkün. Demek radyosu. Radyosunu 40 deyin. Böyle bu. Yani pi'ni anıla bulamız. Pi deyin. Şunu yüzde öntü ve S'ni soğlayalım. S'ni pi r kvadrat dedi bize. Pi köpaytırılıyor. Yani. R ikide yüz çak oysak bana burada kvadrat böyle diyor ki R kare R desek böyle. Ve L'de uzunluğun yani topin diye yaptığımızda uzunluğun topu ikili yere. İki köpaytırılıyor. Yani. Pi köpaytırılıyor. Yani. R. Başlamı ekranı çıkaramız. Biz de böyle diyor. Yüze denk. S virgül. Uzunluğu ten virgül el ise iki hangi çıkar? F5. Radyosun kırpmamız mesela 4. Sola bir adı 150 bütün 124. Uzunluğu 25 bütün 122. Ten böler. İki hangi. Bak. Okur bir savolumuz. Uçta ABC fırdılanış tamına kırpıladı. Bütün sollar verirken. Uç bu sollar köpeytmasın. Sola uçta. Uzunluğu yani. Bunu müstakil başarıp komentarda cevabını kullanışınız mümkün. Bunu ben görüp albatta öz fikirlerini bildirim. Oldukça bana şunlar. Eğer kanalımıza yayın bölüseniz abone bölüşünü unutmayın. Telegram kanalımıza mevcut. İnformatik. Şu kanal YouTube'dan videolarını birinci adım bölüseniz mümkün. Hayır.